Nimaga qo'shib gapirasiz? Nimaga bo'rttirib gapirasiz? O'ylab ko'rganmisizlar? Diqqat e'tiborni xohlaysiz. Odamlar sizga diqqat qilishlarini xohlaysiz. Вниманиеni xohlaysiz. Insonda tabiatida bor. Odamlar unga diqqat qilishlari. O'shuning uchun chiroyliroq kiyinadi, qimmatroq mashina minadi. Xullas qo'yingki, odamlar unga diqqat qilishini xohlash insonda tabiatida bor. Bizda ham bor, musulmonlarda. Like olishda u. Like bosib qo'ying deydi. Like bosib qo'ysa ko'rasiz, 100 ta odamga yoqibsiz. Ha, demak sizni ham qadringiz bor ekan. Endi musulmon odam odamlarda layki, odamlarda diqqat e'tiborni xohlamaydi. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaan va la shukura. Biz sizlarga taom beramiz Alloh uchun. Sizlardan rahmat, minnatdorchilik kutmaymiz. Musulmon odam Alloh unga diqqat e'tibor qilishiga yetadi.